Yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Imronchik. Mazza qilib o'zim hayotimda yashashimni ko'rasizlar. Man yomon tushdida, lekin ertalabdan buni o'chirish kerak. Buni olish kerak. Mana shu ham yaxshi turibdi. Faqat mana bu yerga qo'ysa, u ana. Toza havoni olib chiqaman. Tushamiz, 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 tushamiz. Mani hayotim boshqacha, boshqacha, boshqacha. Yonimdagi uyga borib, житель lar yo'qmi? Qani hamma житель lar? Ovqatlanib olay. Житель uyga boramiz. Житель, qalaysan? Yaxshimisan? Hop. Hop. Endi uyimizda yuzimizni yuvib olamiz. Yuvib bo'lganimizdan keyin ketamiz. Xayr, житель, житель, xayr. Bitta dona житель qolibdi o'zi dunyoda. Maktab qaranglar zo'rligini. Yaxshilikda o'sha yerda o'qirdik. Ana nima? Qizilmi? Qaranglar, qaranglar. Yuguringlar, yuringlar, yuringlar. Boshqa narsaga o'xshabdi, nimadir. To'xta, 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 to'xta. Ferma. Fermada qo'ylar o'lib ketgan. Shunday bittasi qolgan. Lekin bu qancha? Ya, житель lar, nima qilyapsizlar sizlar bu yerda? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Ey житель, nima qilyapsan? Ayt menga. Biza bugun shu yerda tunni o'tkazamiz. Faqat житель lar, sizlar emas. O, житель, nima qilyapsan sen? Yo'qol! Sanlar, nima qilyapsan? San nima qilyapsan bu yerda, Imronchik? Biza bu yerda o'zimiz tunni o'tkazamiz. Biza qishloqlar, qishloqqa, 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 biza qishloqqa. Sen tushunmadim. Nimaga menga joy yo'q? Menga joy qoldirmadinglar. Mana bu gulxanli qilib qo'yishibdi. Ko'mirlarmi? Vo, zo'r qo'yibsizlar. Sharoitni. Hali ko'rasizlar mendan. Do'stlar, ko'rdinglarmi? Bular o'ziga sharoitlar qo'yibdi. Hamma qishloqdan ketib shu yoqqa turyapti. Buni men oddiy qoldirmayman. Ular hali ko'radi mendan. Hop. To'xtanglar-da. Biza sekin bildirmasdan kreativga o'tib olamiz. Kreativda o'zi xohlagan narsamizni ola olamiz. Shunga biz qaranglar, bizda nimalar bor. Shunga biz ularni xabar qilmaymiz. Qani, ular nima qildi? Qaranglar, qaranglar. Bizachi xuddi shunaqa kattasidan qilamiz oldiga. Shunda orqasida tursin. Nima bu deydi. Ana qishloqlar ko'rmaydi. Men shu yerda qolaman. Yo, yo, to'xtanglar. Bu uncha qiziq tema emas. Undan ko'ra hozir sizlarga pichirlab gapiraman. Chunki qishloqlar eshitmasin. Biz ularni joyiga bomba tashlaymiz. Biz qishloqlarni yoqtirmaymiz. Biz qishloqlarni yoqtirmaymiz. Vau, qaranglar, sindirgan. Ketdi bolalar. Kreativ o'chiramiz, уже bo'ldi. Bolalar mana kechqurun boribdi. Bizni bomba tashlab qochamiz. Qishloqlarni turibdi. Bizni bitta bo'lsin boqimlarda qochamiz. Uzoqdan ko'rish zo'r ekan. Bolalar uzumga qor bo'ldi. Endi biz buni tagidan kiramiz. Qishloqlar tagiga bomba qo'yib qochamiz. Qishloqlar o'ldi, adashmasam. Qishloqlar tepamizda. O'ylashim bo'yicha biz buni bilan yo'q qilamiz. Qoch, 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 qoch. Qoch, voy. Oh, jonim. Qalay bo'larkan qishloqlar? Bu sani ishing emas, qart. Biz senga yomonlik qilmadik-ku. Qishloqqa Bobi qog'ir. Nima deyapsan? Hayır. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Vay, Imronchik qotil, Imronchik qotil, Imronchik qotil. Sendan qotil. Sen. Sen faqat sen qotil. Sendan boshqa qotil yo'q. Imronchik qotil. Hamma joyini qo'yib bordim. Endi uyga ketsam bo'ladi. Lekin bolalar, bu hali hammasi emas. Biza butlarni qishlog'imizni remont qilishimiz kerak. Chunki bizada maktabimizdan qaranglar, qaranglar, qaranglar. Bu yerda yoshligimda o'qiganman. Qaranglar, zo'ri. Oldin o'zi bu yerda ham bo'lardi. Bu yerda maktab edi. Keyin bu yerdan devor qilib yopib qo'yishgan. Nimaga? Chunki ikkinchi etaj ochmoqchi bo'lishgan. Ham kutubxona. Qaranglar buni zo'rligini. Bu yerda xonalar bor, ichida o'qib o'tirsa bo'ladi. Hammaga xayr, sizlar bilan men Imronchik bo'ldim. Uyga borib olaylik, xayrlashamiz. Ustiga chiqsa bo'lmaydi. Tasodifni qarang, tasodifni. Keyingi videoda remont qilamiz. Hammaga xayr, sizlar bilan men Imronchik bo'ldim. Hammaga xayr.